Assalomu alaykum o'quvchilar. Bugun sizlar bilan ko'pchilik nomini bilmaydigan va juda ham ko'p joylarda ishlatiladigan ko'paytmaning yig'iniga nisbatan taqsimoti formulalarini geometrik usulda isbotlab ko'rsatamiz. Demak, o'zi u nima edi? Umumiy holda ko'rinishi quyidagicha o'rganganmiz biz. Oddiy matematika kursida, elementar matematikada A ko'paygan qavs ichida birorta yig'inda bo'ladigan bo'lsa, bu qavsni ochganimizda A umumiy ko'paytuvchi sifatida S va B ga taqsimlanadi. Kelinglar, mana shuni isbotini ko'rib chiqaylik. Buning uchun bizga to'rtburchak kerak bo'ladi. Mana shu to'rtburchakni ikkita qismga ajratib olaylik. Bu qismlarning kattaligi o'lcham jihatidan bir-biridan farqli bo'lsa ham bo'ladi. Atak bir xil bo'lmasa ham hech narsa qilmaydi. Bu isbotga ta'sir qilmaydi. Demak, biz bu tomonni mos ravishda A, bu qismni B, bu qismni S bilan belgilaymiz. Demak, hosil bo'lgan ikkita yuzani S1 hamda S2 deymiz. Kelinglar, yuqorida chizgan A, B, S hamda D to'rtburchakning yuzasini S harfi bilan qismlarga ajratganimizni S1, ikkinchi qisminiki esa S2 deb yozib olamiz. Mos holda S1, S2 yuzalarini hisoblab topaylik. Demak, S ni topishimiz uchun bizga A ni butun bir eniga ko'paytirishimizga to'g'ri keladi. Bu endi biz B plus S ko'rinishda yozadigan bo'lsak, demak A ko'paygan S bo'ladi. S1 ni topmoqchi bo'lsak, S1 yuzani topmoqchi bo'lsak, o'sha A tomoniga B ni ko'paytirganimizga teng. S2 tomonimiz esa o'sha A ni S ga ko'paytirganimizga teng. Eng qiziq tomoni mana shu ABCD to'rtburchakning yuzasi S1 hamda S2 yuzalar yig'indisiga tengligini unutmasligimiz kerak. Ya'ni S yuzamiz mana shu S1 hamda S2 yuzalar yig'indisiga teng. Mos holda o'rniga qo'yadigan bo'lsak, S ning o'rniga A ko'paygan B plus S, S1 ning o'rniga A ko'paygan B, S2 ning o'rniga A ko'paygan S qo'yadigan bo'lsak, bizda o'sha taqsimot funksiyasining isboti kelib chiqadi. Demak, yuqoridagi taqsimotimiz isbotlandi. Kelinglar, endi umumiy holatda ko'rib chiqaylik buni. Umumiy holatda qanaqa bo'ladi? Umumiy holatda bizda mana bunaqa yig'inda berilgan bo'lsin. Biror A sonni B1 plus B2 plus B3 plus va hokazo plus Bn gacha bo'lgan qismning taqsimotini, demak, yuqoridagi formula asosida A B1 plus A B2 plus va hokazo plus A Bn ko'rinishda tasvirlaylik va mana shu yuqoridagi taqsimot kabi buni ham isbotlaymiz. Bunda yana geometrik usul ishga tushadi. Demak, biz ko'pgina qismlardan iborat to'rtburchak hosil qilib olamiz va mana shu to'rtburchagimizni yetarli darajada bo'laklarga bo'lib olamiz. Yuqoridagi aytganimdek, bo'laklarning bir-biridan farqli bo'lishi yoki farqli bo'lmasligi bu isbotga ta'sir qilmaydi. Demak, ajratib olgan qismimizni balandlik sifatida har birini A ga tenglashtirib olamiz. Va mana bu yerda cheksiz qism bor, xuddi shunaqa. Uni hammasini yozishga imkoni yo'q. Demak, birinchi bo'lagimiz B1, ikkinchi bo'lagimiz B2, ikkinchi bo'lak deganda ya'ni mana bu joy nazarda tutilyapti va oxirgi bo'lagimizni Bn kabi belgilaymiz. Demak, bizda yuzalar hosil bo'ladi. Birinchi bo'lakniki S1, ikkinchi bo'lakniki S2 va hokazo mana bu yerda qanaqadir S yuzalar va oxirgisini Sn deb yozamiz. Demak, yuqoridagi isbot kabi buni ham bunday yozsak bo'ladi. Demak, S1 yuzamiz A ko'paygan B1, S2 yuzamiz A ko'paygan B2, S3 yuzamiz A ko'paygan B3 va hokazo oxirgi Sn bo'lagimiz A ko'paygan Bn ni beradi. Ikkinchi tomondan mana bu katta to'rtburchakning yuzasi ichki bo'lmalar yuzasi yig'indisiga teng, ya'ni S1 dan Sn gacha. Shuni ham yozib olaylik. S umumiy yuza S1, S2, S3
va hokazo s n ga teng. Endi biz katta to'rtburchakning yuzasini topishimiz uchun bizda balandlik sifatida a, asos sifatida b1 dan b n gacha bo'lgan uzunliklar yig'indisi joylashgan. Demak, s ni topishimiz uchun biz a ko'paygan b1 plus b2 plus b3 plus va hokazo b ni topamiz. Endi mana bu yuzalarning o'rniga yuqorida topgan s1 ning o'rniga a ko'paygan b1, s2 ning o'rniga a ko'paygan b2 va hokazo shularni qo'yib yozadigan bo'lsak, bizda yuqoridagi tenglik hosil bo'ladi. S barobar a b1 plus a b2 plus va hokazo plus a bn hosil bo'ladi. S ning o'zining o'rniga esa a ko'paygan qavs ichida b1 plus b2 plus b3 plus va hokazo plus bn ni qo'yib tenglikning o'ng tarafini yozsak, a b1 plus a b2 plus va hokazo a bn degan ifoda hosil bo'ladi. Demak, umumlashgan holatda ham biz ko'paytmaning yig'indiga nisbatan taqsimotini isbotlab ko'rsatdik. Rahmat hammaga.